رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله. Sokin gruppamizda gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi молодец, gap yo'q. Ikkinchi marta Saudiya safariga borib keldim. Allohga shukur, hamdlar bo'lsin. Man Sokin Travel firmasida bordim. Bularni boshliqlari Yunusbek hoji akalarga, mana Daniyorbek, Husan hojilarga, Hasan hojilarga, mana elchiboshimiz Salohiddin hojilarga minnatdorchilik bildiraman. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Ilohim ularni niyatlarini Allohim ziyodasi bilan bersin. Shu firmani tanlab adashmabman, lekin haqiqatda, ani ko'z bo'yamachilik emas, haqiqatda ellik boshinglarga gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin, Husanboy, sizdan ham. Salohiddin qori akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Oldingi yil Abduvohid akamiz bilan borganmiz, unda ham yaxshi o'tgan. Bu yil Salohiddin akamiz bilan bordik, undan ham yaxshi o'tdi. Alloh umrlariga, sizlarga baraka bersin. Beminnat bizga xizmat qildilar. Saudiya Arabistonini sayohat qilganlik holatda va ana shunga qo'shimcha ibodatlar bilan qaytdikki, hammalari judayam bir xursand holatda kelishdi. Alhamdulillah, buni mevasi shuki, bu Sokin Travel jamoamizda har bir ishlarini o'rni o'rnida qilib tashkillashtirib bergan rahbarlarimiz u hammalarini qilayotgan ishlarini samarasi.